Sağlıqını saxlaşda innovasyon texnologiyalar, içki kasallıklar üçün yangi imkoniyatlar. Samarqand Davlat Tibbiyot Universitetida o'tkazilgan 3-chi xalqaro ilmiy-amaliy konferensiya ana shunday nomlandi. Dunyoning 10ga yaqin davlatlardan soha vakillari va mutaxassislar qatnashgan anjumanda kardiologiya, pulmonologiya, ftiziatriya, gastroenterologiya, endokrinologiya, reumatologiya va oilaviy tibbiyot yo'nalishlari bo'yicha 130 dan ortiq ma'ruzalar tinglandi. Konferensiyaning muhokama maydoni yil sayin o'zining geografik chegaralarini kengaytirmoqda, ilmiy masalalar esa yangi bilim darajasiga yo'l ochmoqda. Bu gal ham u ishtirokchilar uchun ana shunday imkoniyatlarni taqdim etdi. Xalqaro konferensiyaning tantanali ochilishida so'z olganlar tobora ilgarilab borayotgan tibbiyotda innovatsion texnologiyalar va yangicha qarashlar zamonaviy tibbiyot fani va amaliy sog'liqni saqlashning asosi bo'lgan ichki kasalliklar masalalarini muhokama qilish, oliygohlar o'rtasidagi xalqaro hamkorlik aloqalarining ahamiyati haqida to'xtalishdi. Alohida qayd etildiki, bugun O'zbekiston tibbiyoti shiddat bilan rivojlanmoqda. O'rganadigan jihatlar ham talaygina. Shu bois anjuman doirasida hamkorlik memorandumlari imzolandi. Samarqand Davlat Tibbiyot Universiteti va Ejevs Davlat Tibbiyot Akademiyasini ko'p yillik iliq munosabatlar bog'lab turadi. Bugungi anjuman doirasida esa tibbiyot va ta'lim yo'nalishida kelgusida faoliyatimiz bilan bog'liq hamkorlik memorandumini imzoladik. Talabalar, magistrlar va doktorantlarimiz aholi salomatligi yo'lida yangi loyihalarni amalga oshirishi va hamkorlik davom etishini istaymiz. Ilmiy yo'nalishda qilinadigan hamkorlik esa birinchi navbatda aholi salomatligi uchun. O'zbekiston tibbiyotidagi yangiliklardan xabarim bor. Ayniqsa, Samarqand Davlat Tibbiyot Universiteti tomonidan oxirgi yillarda muhim qadamlar tashlanmoqda. Maqsadi har bir inson, qaror qabul qiluvchi shaxslar va jamoatchilikni hayotini saqlab qolish uchun aniq ilmiy asoslangan axborot bilan ta'minlash. Shuningdek, xalqaro tibbiyot tajribasi va bilimlarini birlashtirish bo'lgan anjumanda arterial gipertenziya bilan kasallangan bemorni oqilona boshqarish strategiyasi, yuqumli bo'lmagan kasalliklar uchun psixoemotsional xavf omillari, oldini olish, aniqlash va davolash, oshqozon ichak traktining funksional kasalliklarini davolash kabi mavzularda ma'ruzalar tinglandi. Zamonaviy ichki kasalliklarning barcha jihatlari qamrab olindi. Konferensiya 7-ta sessiyada o'z ishini davom ettirdi. Bugungi konferensiyaning negizgi maqsadi bugungi konferensiya tibbiyotni yanada rivojlantirishda juda katta ahamiyatga ega. Sababi tibbiyotning barcha sohalarini innovatsion texnologiyalar, yangi ishlanmalar va tadqiqotlarsiz rivojlantirib bo'lmaydi. Bugun esa bu boradagi xalqaro tajribalar bilan o'rtoqlashayapmiz. Bu aholiga ko'rsatiladigan tibbiy xizmat sifati va samaradorligini oshirishga yordam beradi. Samarqand Davlat Tibbiyot Universiteti bilan biz doimiy hamkorlik qilib kelamiz. Mazkur oliy ta'lim maskaniga har gal kelganimizda yangilik va yutuqlarni ko'ramiz. Ayniqsa talabalar, magistrlar tayyorlash hamda akademik almashinuv sohalarida hamkorligimiz rivojlanib bormoqda. Bugungi konferensiyada shu boradagi masalalar ham muhokama qilindi. Davolashda yangi standartlarini berishyapti. Qanday qilsak bemorlarimiz yaxshiroq, tezroq tuzaladi, qanday qilib davolashga sodiq bo'lishadi, ularga yondashyapti. Bular hammasi biz uchun tajriba almashishga, o'zaro do'stona muhitda yangi o'sha tibbiyotga yondashuvlarni yaratishga yordam beradi. Eng zamonaviysini, eng natijadorini tanlab olamiz. Chunki bitta natijaga biz kelgunimizga chor ma'lum bir vaqt o'tadi. Hamkasabalarimiz o'zlarini erishgan yutuqlarini beryapti-da, biz buni amaliyotga qo'llashimiz, yana ham tezroq shu narsani aholi uchun yetkazib berishimiz va aholini salomatlashtirishimiz uchun katta hissa qo'shadi. Muhokamalarda tibbiyotning eng muhim yo'nalishlari, jumladan ixtisoslashgan fanlar haqida so'z bordi. Shuningdek, yosh olimlarga og'zaki taqdimotlar orqali o'z ishlari, tadqiqotlari va klinik tajribalarini taqdim etish uchun ajoyib imkoniyat berildi.